Ya. Mana Baxtiyor akamizni obyektida Xudo xohlasa mana chiroyli qilib karta qildik mana. Потолок san'at joy joyiga qo'yganda. Mana qarang. Mana hammanglarni qarang. Maza qilasan. Sifat. Ana bunaqasiga devorlarga tushib ketamiz. Ya fokusi xiralashyapti-da fokus. Однотонный rang beribmiz. Juda chiroyli chiqibdi. Mana kalitlar. Mana usta biz mahsulotlarga nima gap nimalar bor? Usta biror narsa deb yuboringchi. Lepkartga. Sifatlari yaxshimi? Sifatlar to'g'risida. Sifat a'lo darajada. Aha, rahmat sizlarga. Ishinglar ham ammo klass bo'libdi. Stiklari ham zo'r chiqibdi. Va. Mana qarang. Endi bunaqasiga olamiz laganni. Mana endi svetlarni olganda boshqacha ko'rinar ekan-a? Qarang. Mana buni chiroyli qilib svetlar bilan olganda boshqacha. Mana o'rtalamchilarga hali ulanmabdi-da. Tomosha qilinglar, keyingi obyektlarni e'tiboringizga havola qilamiz.